Assalomu alaykum. Yurtimiz va xorij sportida sodir bo'layotgan eng so'nggi voqealiklar bilan Sanjar Fayzi. O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktori Diyor Imomxo'jayev kelishilgan o'yinlar haqida o'zining fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Agar biror xorijlik futbolchi yoki murabbiy bizning chempionatdagi kelishilgan o'yinlarda zarra qadar ishtirok etgan bo'lsa ham, biz uni tuzimizni yeb, unga tupurgan deb hisoblaymiz. Bunday futbolchi umrining so'ngiga qadar bizning futbolga na futbolchi va na mutaxassis sifatida yaqinlashmasligini istaymiz. Agar o'zimiznikilar shu ishni qilgan bo'lsa, biz ularni nafaqat g'ururi va jamoadoshlari, balki 100 minglab muxlislar qatori oilasi, ota-onasi, farzandlariga qadar xiyonat qildi deb bilamiz. Bunday jirkanchilikning jazosi faqatgina futboldan chetlatish bilangina qolib ketmasligini xohlaymiz. Deya Telegram kanalida o'z fikrlarini yakunladi Diyor Imomxo'jayev.